Abbos xon bu obrazmi yoki hayotda ham shunaqa insonmi siz? Hammalaring uchun mana ko'rsatib qo'ydimmi, isbotladimmi, mana chempion bo'ldimmi? Men chempionman, ko'rib qo'yinglar, hisni Qo'qondan Abbos xonman. Bu musobaqada yutgandi. Siz g'alaba qozondimmi hisoblaysiz? G'alaba qozondimni hisoblayman. Dadam gapirardilar. Meni o'g'lim ham qachon chempion bo'lar ekan? Shug'ullandim, urushdim. Qaytda bo'lsa yutdim. Olimpiadalarga borgim keladi meni ham. Men nima qilay? Men qo'limda bas bu narsa. Yana gapirmoqchiman nohaqlik haqida. Biz eshitamiz. Musobaqaga borsa, bitta vestdan, Qo'qondan bir to'rtta, 10ta o'lib ketsa, bunday qaraydida hali o'zini sal ko'rsatgan o'shalarni oladida qolganlar bunday qaraydi ism familiyasiga kim bu? Chizib olib tashlaydi. Bu bo'lgan gap, bu to'g'ri gap. Men Murodjondan kam joyim yo'q. Yo'q, men haqimda ishtirom bilmaysizlar.